Hop, buni bitta hozir yana bitta zo'r joyi bor. Hech kimga aytmaydigan. Ham bu safar aytaman. Hop, chiqarib oldim mana narsalarni hammasini. Mana u detoksimiz uchun. Hop, yana xohlagan klientlarga buni ichiga kivi ham qo'shib beramiz. Biz обычный mana. Обычный oddiy detoks tayyorladik. Buni ichiga kivi, hop, imbir, kurkuma, korica hammasidan qo'shsa bo'ladi. Keling. Narsa yaxshi narsa. Biz zalda ham mana shu narsani qilamiz. Xuddi shu detoksni ancha yaxshi effekti. Mana ularga. Yana bitta so'rayman. Hop. Nimadir bo'ladi? Qanaqa narsa bo'lganda suzdirib olinglar, chunki mana buncha narsa bor ichida. Hop. Hop, sildirini yaxshilab yuvib olish kerak. Yaxshilab o'rtalarini ochib, mana qarang. Bu holat. Mana bularda ikki dona olma qolsa-da, yuz chiqarib tashlaydi. Bu ham yashil olma bo'lsa, yana ham yaxshi. Hop, limon, yo qanaqadir bodring, shunaqa narsalar qo'shsa ham bo'ladi.